son nimaga sevar va nimalarga erishar va holatki va'dalar berayot talablar aldar muhabbatga ishontirishga undar nima o'zi muhabbat baxtmi yoki razolat qani kim javob berar agarda sevganingga qilganingda tundi qo'ng'iroq bo'lsa band so'ngra esa xizmat so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab tun esa o'tadi go'yoki asr lekin qiladi sabr yuragim sezdi bugun xiyonatingni ko'zlari ko'rdi bugun yolg'onlaringni Son nimaga sevar va nimalarga erishar va holat